Assalomu alaykum, hurmatli choynakning qopqog'ining muxlislari. Yana bitta test va men bilan Toshkentga ketyapti. Men Borispol aeroportidaman. Samolyotda ketaman. Mani ketimdan mana shu Tesla Model S P100G eng qimmat qizil rangda va eng qimmat oq salonda yo'lga chiqadi. Full option avtomobil ko'rayotganlaringizda faqatgina adaptiv podveska yo'q, pnevmo podveska avtomobil, lekin adaptivniy emas. Adaptivni xohlasangiz, adaptivni ham qilib berishimiz mumkin. Muammo yo'q. Xullas, ushbu avtomobil eng qimmat disklida. Короче, full, nima deyishim kerak? Hamma narsa full. Ushbu avtomobil Toshkentda tez kunlarda, 10 kun uzoq borsa 15 kunda rastamoshkamiz bilan sizlarnikiga aylanishi mumkin. Avtomobilda 760 otkuchidan ko'proq quvvat bor, polniy privod, 100 kilovatli batareya bor, 612 kilometr zapas ko'rsatayotgani uchun bu avtomobil bugun kunni boshida, men uni saloniga birinchi marta o'tirganimda, salon ham full, hamma narsa bor, hamma narsa zo'r, xullas hech qanaqa muammo yo'q. Oldiga keldik, eshik ochildi, sigenyani suramiz. Salonni ko'rasizlar, bu suniy oq charm. Ushbu charmni kir bo'lib ketadi deyishdan qo'rqish kerak emas, chunki uni shunday olib salfetka bilan artgan taqdirlarda ham toza bo'ladi. 10 martagacha moshni ximiya bilan ximchistkaga bemalol chidab beradi. 10 necha yilda qilib olasizlar 10 ta ximchistkani bu salonni. Salonni oqligidan qo'rqish kerak emas. Salon eng komfortabelni, eng zo'r. Hozir bitta narsani tekshiramiz. Ha, ko'rishingiz mumkin. Orqada ham polniy abogrev, zimniy paket bor. Ko'rayotganingizdek, podogrev rulya bor, hamma narsa joyida. Eng muhim narsani sizlarga bitta ko'rsatib olay. Marhamat. Ko'rayotganingizdek, VIN kod ochiq. Bemalol ko'rishingiz mumkin, VIN kodga qarab sizlar avtomobilni tarixini bilishingiz mumkin, bemalol. Avtomobil juda ham zo'r. Turishini ko'ryapsizlar. Razgon 0 dan 100 gacha 2.7 sekund. Bor yo'g'i 2.7 sekund. Men boya просто sal oyog'imni tepib ketuvdi mashinaga, qo'rqib ketdim to'g'risini aytsam. Mana qaranglar razgonni. Просто oyog'imni qo'ydim men. Просто oyog'imni qo'ydim. Shunda shunaqa razgon. Просто супер. Ko'rishingiz mumkin, avtomobil zo'r komplektatsiyada, zo'r holatda. Va O'zbekistonda sizlarni xudo xolisi 10 kun 15 kundan keyin kutib olishga va o'z salonida qutlashga, qarshi olishga tayyor bo'ladi. Marhamat, panoramani bitta ko'zdan kechirib olasizlar. Qanaqa holatdaligini. Avtoparkovka, cruise control full, dual charge bor, ikkitali zaryadkasi bor. To есть kerak joyda 75 kilovatgacha bemalol oddiy chadamodan zaryadka olishi mumkin. Tesla'ni tilini tushunadiganlar men nima deyotganimni juda ham yaxshi bilishdi. Qani hoppa, knopkachkalarda barlar, bunaqalar ko'rishingiz mumkin. Hamma narsa joyida, salon ideal holatda, kuzov zo'r, vashi chotki turibdi. Uni Amerikadagi istoriyasini aynan VIN kod orqali ko'rish mumkinligini juda ham yaxshi bilasizlar. Avtomobilning narxini hozirgi kunda butdan turib o'zimizcha kelajak rasxodlarimizni, ya'ni chiqimlarimizni hisobga olganimizda 120 000 so'm bo'ladi. O'zbekistonda deb turibmiz, dollarda albatta, so'mda emas. 120 000 bo'ladi deb turibmiz va o'ylaymanki, bu narxga avtomobil juda ham arziydi. O'zbekistondagi eng tez avtomobillardan bittasi bo'ladi bu. Endi undan keyin model xuddi shunaqa rangda olib ketayotgan Model X-imiz bo'ladi. Xullas, ikkita eng qimmat rangda, eng qimmat salonda, eng full komplektatsiyada Tesla Model S va Tesla Model X Toshkentga tez kunda yetkazib olib boramiz. Sizlar bo'lsa ularning egasiga aylanishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, Megawatt Motors kompaniyasi tomonidan taqdim etilayotgan avtomobilning egasiga aylanish uchun pastdagi nomerga Telegram orqali bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bir necha kundan keyin esa albatta telefon orqali ham